अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Hazrat Masih Maud aleyhisselam ning davası ve cemaatning tuzuluşudan tartıp bugünkü kungacha Hazrat Masih Maud aleyhisselamga ve u zat aleyhisselamni qabul qilganlarga boshqa musulmonlar tomonidan muttasil ravishda Hazrat Masih Maud aleyhisselam o'zlarini payg'ambar deb aytib yoki biz Ahmadiylar Hazrat Masih Maud aleyhisselam ne nabi deb qabul qilib xatma nubuvatni inkor etdik degan ayblov qo'yiladi. Va halanki haqiqat shuki bu quruq yolg'on ayblov va tuhmat ekanligini biz bilamiz. Boshqa musulmon guruhlar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xatma nubuvat maqomini qanchalik izhor etuvchi va tan oluvchi bo'lsalar, biz Hazrat Masih Maud alayhissalomning ta'limoti bo'yicha ularga qaraganda uni ko'proq tan olamiz va uning amaliy izhor qiluvchisi va o'z qalblarini payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning muhabbati bilan to'ldiruvchi va u zot sallallohu alayhi vasallam olib kelgan dinni dunyoda taratguvchimiz. Aks holda Ahmadiylar qanchalik Alloh taolaning fazl marhamati bilan Hazrat Masih Maud alayhissalomning ta'limoti bo'yicha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning maqom martabasini tushungan bo'lsalar, boshqa musulmonlar uning 100 mingdan bir qismini ham tushunganlari yo'q. Nima bo'lsa ham boshqa musulmonlar xatmi nubuvatni asos qilib olib doimo Ahmadiylarga qarshilik qilib turganlar va gohi-gohida shu narsa jo'shqinlanib ketadi yoki nomigagina ulamolar va tashkilotlar tomonidan bu masala bo'yicha boshqa musulmonlarni ilgarigisidan ham ko'proq alangalatishga harakat qilishadi. O'tgan kunlarda Glasgow shahrida bir Ahmadiy shahid bo'lgan. Muxoliflar o'zlarini himoya qilish uchun bu masalaga diniy his-tuyg'ular tusini berishga harakat qilganlar. Biroq hukumatning jiddiy qarashi va ommaviy axborot vositalarining nihoyatda qiziqishlari natijasida ular yuzaki kechirim so'rash yo'lini ham tan olganlar. Bu yerdagi musulmon tashkilotlardan eng kattasi shu bilan birgalikda Ahmadiy musulmon emaslar deb qattiq turib olgan. Masjidlarda bu ko'proq ta'kidlanadi va oddiy musulmonlarning qalblariga shu darajada solib qo'yganlarki,
hatto musulmonlarning bolalari ham shoyat ular kalimani ham xatmi nubuvat nima ekanligini ham yaxshi bilmasa kerak. Ular Ahmadiy bolalarga maktablarda sizlar musulmon emassizlar deb aytishadi. O'tgan kunlarda ayrim bolalar menga biz bilan shunday muomala qilinmoqda deb xat yozganlar. Men ularga aytamanki, oldingisidan ham ko'proq islomni o'rganinglar va o'z do'stlaringizga biz musulmonmiz va islom ta'limotiga amal qilamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni xataman nabiyyin deb iymon keltiramiz va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xush xabari bo'yicha kelgan Masih Maud alayhissalomni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning quli va unga tobe payg'ambar deb tan olamiz degan xabarni so'zlab beringlar. Nima bo'lsa ham dunyoning har xil mamlakatlarida Ahmadiylarga qarshi bu qo'zg'olonlar ko'tarilib turaveradi va ommaviy axborot vositalari hamda transportning tez vositalari sababli muxoliflar va ularning qarshiligi har bir joyga yetib boradi. Shu sababdan dunyoning hech bir mamlakati bu nomigagina musulmon fasodchilardan saqlanmagan. Afrikaga ham yetib borishadi. Afrikadagilar umuman dinsiz ya nasroniy ya musulmon edilar. Ahmadiylar u yerga borib jamoatlar tuzib masjidlarni solganda bular u yerga ham yetib borib bular musulmon emaslar deyishadi. Qisqasi, ular bu yerga kelib ana shu makr hilalarni ishlatayotganliklari hamda masjid va madrasalarda, uy va xonadonlarda shunday ta'lim berganliklari sababli Yevropada yashovchi bolalarining zehnlari ham zaharlanmoqda. Biroq bular qayerga yetib bormasin, shu bilan birgalikda bizning har bir Ahmadiy o'smir va o'spirinlar farzi shuki, islomning haqiqiy ta'limotini to'liq o'rgansin va Hazrat Masih Maud alayhissalom bizga bu davrda izohlab bergan va Ahmadiya musulmon jamoati u ustida qoyim bo'lgan ta'limotini o'rgansinlar. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh taolaning oxirgi shar'iy payg'ambaridir va shariat jihatidan u zot sallallohu alayhi vasallamda payg'ambarlik yakunlandi. Demak, endi hech bir yangi shariat kela olmaydi. Shuningdek, Qur'oni Karim oxirgi shar'iy kitobdir va Hazrat Masih Maud alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qulligida kelgan uning qul payg'ambaridir. U zot alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shariatini joriy qiluvchi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shariatini dunyoda taratguvchidir. Qisqasi, biz Alloh taolaning jamoat bilan bo'lgan muomalasini ko'rganmiz. Qarshiliklar oshganda bu qarshiliklar jamoat uchun azot ishini ko'rsatgan. Bundan biz hech qachon tashvishlanmaymiz va tashvishlanmasligimiz kerak. Hozirgi bu qarshilik natijasida ham ommaviy axborot vositalari orqali jamoat keng ko'lamda tanishtirildi. Zotan biz buni qisqa muddatda qila olmasdik. Bu mamlakatda ham jamoatga qiziqishlar paydo bo'lgan va shunisi hamki, ayrim dinga qiziqmagan va jamoat bilan unchalik aloqada bo'lmagan va hayit hamda boshqa bayramlargagina qatnashadigan Ahmadiy yigitlar ham ommaviy axborot vositalari orqali biz Hazrat Masih Maud alayhissalomni payg'ambar deb tan olamiz. Biroq payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qulligida deb bilib oldilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qulligi haqqini qanday ato etgan?
Hazrat Masih Maud alayhissalom payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qulligi haqqini qanday ado etgan va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xotaman nabiyyin maqomini qanday qoyim qilib ko'rsatganlar va bizga qanday rahnumolik qilganlar. Bu haqda Hazrat Masih Maud alayhissalomning ba'zi iqtiboslarini taqdim etaman. U zot alayhissalom deydilar: shubhasiz esda tutinglarki, biron bir kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni xotaman nabiyyin deb tan olmaguncha va bidatlardan xalos bo'lmaguncha musulmon va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga izdosh bo'la olmaydi. Ya'ni har qanday yangi narsalar va zikrlardan bu bidatlarni Hazrat Masih Maud alayhissalom kiritganlari yo'q, balki ayrim olimlar va pirlar qo'shib qo'yganlar. U zot alayhissalom deydilar: bulardan xalos bo'lmaguncha va o'zining so'zlari va amallaridan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni xotaman nabiyyin deb ishonmaguncha hech narsa emas. Demak, bu faqat og'zaki gaplar emas. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni amaliy shaklda xotaman nabiyyin deb tan olish zarur. Agarda shunday bo'lmasa hech foydasi yo'q. U zot alayhissalom deydilar: Sadi juda ham chiroyli gapni aytgan. Bazuhud vara kush va sidqo safa va lekin mi fazoe bar Mustafa. Ya'ni zohidlik, taqvo va sidqo safa uchun albatta harakat qilinglar. Biroq payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytib bergan yo'llardan uzoqlashib ketmanglar. U zot alayhissalom deydilar: Alloh taolo bizning qalbimizda jo'shqinlik solgan maqsad muddaomiz shuki, Alloh taolo Abdul Abad qoyim qilgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning nubuwwati qoyim qilinsin va bu odamlar o'zlarining bidatlari orqali qoyim qilib olgan barcha yolg'on nubuwwatlarni chilparchin qilsin. Bular yangidan yangi bidatlarni paydo qilib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ta'limotidan uzoqlashib ketganlar. Darhaqiqat ularning o'zlari nubuwwat muhrini buzuvchilardir. U zot alayhissalom deydilar: bu pirlar silsilasini ko'rib olinglar va amaliy tarzda kuzatib olinglar. Nima? Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xatmi nubuwwatiga iymon keltirdikmi yoki ularmi? Alloh taolaning xatmi nubuwwatdan maqsad muddaosini faqat og'zaki xotaman nabiyyin deb ishonib, xohlagan qiliqlarni qilib yurib, o'zlarining alohida bir shariatini yasab olish deb tushunish, bu zulm va fosiqlikdan bo'lak hech narsa emas. Har qanday musulmon firqalar tomonidan Bag'dodiy namoz, Makus namoz va hokazolar kashf qilindi. Nima? Qur'oni Karimdan yoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning amallaridan shu narsa isbotlanadimi? Shuningdek, yo Shayx Abdul Qodir Giloniga shayin lillah deb aytish Qur'oni Karimdan isbotlanadimi? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrlarida Shayx Abdul Qodir Giloni radhiyallohu anhuning vujudi ham yo'q edi. Unda bu narsani kim aytib qo'ygan? Uyalinglar. Islom shariatiga bo'ysunish va amal qilish shumi? Endi sizlar o'zlaringiz qaror chiqaringlar. Shunday gaplarni tan olib hamda shunday amal qilib, sizlar u xotaman nabiyyin muhrini buzdi deb menga ayblab qo'ya olasizlarmi? Haqiqiy va rost gap shuki, agar sizlar o'z masjidlaringizda bidatlarni kirgizmaganingizda va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy nubuwwatiga iymon keltirib, u zot sallallohu alayhi vasallamning sunnati va qadam izlarini o'zlaringizga imom qilib yurganlaringizda mening kelishimning ne hojati bor edi?
sizlarning bu bidat va yangi nabuvvatlaringiz Alloh taolaning or namusiga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning izidan bu yolg'on nabuvvatlar butini sindirib yo'q qiladigan bir kishini yuborish uchun turtaqi bo'lgan. Demak, bu ish uchun meni Alloh taolo yuborgan. U zot alayhissalom deydilar, pirlarga sajda qilish yoki ular uylarini tavof qilish bu bir oddiy narsaga aylanib qolgan. Qisqasi, Alloh taolo bu jamoatni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning nabuvvati va sharafini qaytadan o'rnatish uchun qoyim qilgan. Agarda biron kishi birovga oshiq bo'lsa va unga, ya'ni ma'shuqqa o'xshagani minglab bo'lsa, unda uning ishq va muhabbatining afzalligi nimada? Yana deydilar, bular o'zlari da'vo qilganlaridek, agarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan muhabbat va ishqda fano bo'lgan bo'lsalar, unda nima uchun minglab xonqohlar va mazorlarga sig'inishadi? Madina Munavvaraga boradilar, biroq Ajmir va boshqa xonqohlarga yalangbosh va yalang oyoq boradilar. Pokvatandagi derazadan o'tishni najot uchun kifoya deb tushunishadi va boshqa hech bir amalning keragi yo'q deb aytishadi. Bu Pokiston va Hindistonda mavjud bo'lib, u yerda avliyalar tug'ilgan, ularning qabrlariga borib sig'inishadi. Ya'ni shu eshikdan o'tib ketsangizlar, sizlar najot topasizlar. U zot alayhissalom deydilar, birov bayroqni ko'tarib qo'ygan, birov bo'lsa boshqa bir shaklni o'zlashtirib olgan. Bularning marka va bayramlarini ko'rib, bir haqiqiy musulmonning qalbi bular nima qilmoqdalar deb titrab ketadi. Agarda Alloh taolada islom uchun or namusi bo'lmaganda edi, inna dina indallohil islom degan so'zlar Alloh taolaning kalomi bo'lmaganida, u ya'ni Alloh taolo inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun deb marhamat qilmaganda edi, unda shubhasiz bugun islom shu ahvolga yetib borgan ediki, uning nobud bo'lishida hech qanday shak gumon bo'lmas edi. Biroq Alloh taolaning or namusi jo'shqinlandi hamda uning rahmati va saqlash va'dasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning buruzini qaytadan tushirib, bu davrda u zot sallallohu alayhi vasallamning nabuvvatini yangidan tiriltirib ko'rsatishni taqozo qildi. Shuning uchun u bu jamoatni qoyim qildi va meni tayinlab Mahdi qilib yubordi. U zot alayhissalom yana bir joyda Masih Maud alayhissalom kelishining haqiqiy maqsad muddaosini bayon etib turib deydilar, bizning haqiqiy maqsad muddaomiz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning jalolini zohir qilish va u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning buyukligini qoyim qilishdan iboratdir. Bu yerda bizning zikrimiz qo'shimchadir. Sababi shuki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda tortishish va fayzni tarqatish kuchi bor va ana shu fayz taratish ko'chada bizning zikrimiz bordir. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam fayz va foyda yetkazuvchidirlar va u zot alayhissalom deydilar, ana shu fayz va foydada mening zikrim bor. Hazrat Masih Maud alayhissalomga bu maqomni ato etgan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning fayzginadir. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning fayz doirasi Masih Maud alayhissalomni o'z ichiga qamrab olgan. Endi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning zikri bilan uning haqqoniy oshig'ining zikri ham qo'shilib qolgan. So'ngra u zot alayhissalom o'zlarining yuborilish maqsadlari musulmonlar ichida 1000 yillik qorong'u davr natijasida paydo bo'lgan yangi narsa va bidatlarni isloh qilishdan iborat ekanligini bayon etadilar. U zot alayhissalom deydilar, men yana aytamanki, Alloh taolo tomonidan keladigan zotlar hech bir nojo'ya gaplarni aytmaydilar. Ular faqat Alloh taologa ibodat qilinglar, xalqqa yaxshilik qilinglar, namozlarni o'qinglar, dinga kirib qolgan xatolarni chiqarib tashlanglar deb aytadilar.
chunonchi men fayji avay davridagi paydo bo'lgan xatoliklarni isloh qilish uchun bu davrda yuborildim. Bu bir qorong'u davr musulmonlarga kelgan. Unda bu narsalar paydo bo'lgan edi. Eng katta xatolik shuki, Alloh taolaning buyukligi va jaloli yer bilan yakson qilindi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy va eng a'lo tavhidi shubha ostiga olindi. Bir tomonidan nasroniylar deydilar, Iso Masih hayotdir va sizlarning payg'ambaringiz hayot emas. Ular bu aqida orqali Hazrat Iso alayhissalomni Xudo va Xudoning o'g'li deb tan oladilar. Zero 2000 yildan beri hayotdir va davr ham hech qanday unga ta'sir qilmadi. Ikkinchi tomondan musulmonlar shubhasiz Masih alayhissalom tiriklayin osmonga chiqib ketgan va 2000 yildan beri u shunday mavjud bo'lib, uning holati va suratida hech qanday o'zgarish yuz bermagan va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot qilganlar deb buni qabul qilib olganlar. Men rostini aytsam, biron bir musulmon mullaning og'zidan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafot etdilar deb eshitganimda mening qalbim titrab ketadi. Barhayot payg'ambarni o'lik payg'ambar deb aytishdan ziyoda yana qanday islomga nisbatan hurmatsizlik bo'lishi mumkin? Biroq bu xatolik Qur'oni Karimda ochiq oydin bir yangi narsa paydo qilib olgan musulmonlarning o'zlarikidir. Qur'oni Karimda Masih alayhissalomning vafoti juda ham ochiq zikr qilingan. Biroq darhaqiqat bu xatolikka barham berishlik men uchun qo'yilgan edi. Zero Alloh taolo menga hakam deb nom bergan. Endi kim hakamlik uchun kelsa, o'sha kishi bu xatolikni bartaraf qiladi. Dunyo uni qabul qilmadi, biroq Alloh taolo uni qabul qiladi va nihoyatda kuchli hujumlar orqali uning haqqoniyligini zohir etadi. Bu kishilar qilib yurgan narsalar dunyoga juda katta ziyon yetkazdi. U zot alayhissalom deydilar, biroq hozir barcha yolg'onlarning zohir bo'lish payti kelib qoldi. Alloh taolo hakam qilib yuborgan kishidan bu gaplar maxfiy qololmaydi. Nima, doyo ayoldan qorinni yasharsa bo'ladimi? Qur'oni Karim ochiq oydin qaror chiqarib qo'yganki, oxirgi xalifa Masih Maud bo'ladi va u kelib bo'ldi. Hozir ham biron bir kishi fayji avay davridagi gaplarga yopishib olsa, u nafaqat o'zi ziyon ko'radi, balki islomga ham ziyon yetkazuvchi hisoblanadi. Va haqiqat shuki, bu noto'g'ri va iflos aqida minglab odamlarni murtad qilib qo'ydi. Bu usul islomni qattiq hurmatsiz va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni qattiq haqorat qildi. O'liklarni tiriltiradigan, osmonga chiqib ketadigan va oxirgi adolat qiladigan bu Masih alayhissalomning o'zidir deb qabul qilganimizda bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hech narsa emas. Nauzubillah min zalik. Alloh taolo kechirsin. Halbuki u zot sallallohu alayhi vasallamga olimlar uchun rahmat deb aytilgan va u zot sallallohu alayhi vasallam barcha odamlar uchun payg'ambar bo'lib kelganlari uchun xotiman nabiyyin bo'ldilar. Musulmon deb atalib hozir mavjud qushlar ichidan ayrimlari Masih alayhissalomnikidir va ayrimlari Alloh taolonikidir degan bema'ni aqidaga ishongan kishilarning mazhabi ham shundaydir. Nauzubillah min zalik. Alloh taolo kechirsin. Men bir marta bir muvahhidga savol berdim. Agarda hozir sizning oldingizga ikkita jonivor olib kelinsa, siz qaysi biri Xudoniki va qaysi biri Masihniki deb ajrata olasizmi? U javoban aralashib ketdi dedi. Hozir men Hazrat Masih Maud alayhissalomning ayrim iqtiboslarini va voqealarini aytib beraman. Ular orqali u zot alayhissalom siyratining ayrim jabhalari ko'proq ochiladi va ma'lum bo'ladiki, u zot alayhissalom o'z hojasi va rahnamosi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning maqom martabasini faqat ilmiy va aqliy shaklda isbotlovchi emas edilar.
aks holda u zot alayhissalomning ta'limoti va amalidan islom ta'limotining amaliy izhori ham ko'rinadi. Bir kollejdagi Abdulhaq ismli talaba oldin musulmon edi, keyinchalik nasroniy bo'lib ketgan. Hazrat Masih Maud alayhissalom zikr qilgan edik. Shu gaplar natijasida ko'p kishilar islomni tark etib nasroniy bo'lib qolgan edilar. Bu yigit ham nasroniy bo'lganlardan biri edi. Haqni izlash yoki faqat ilmiy izlanish uchun Qodiyanga kelib, biroz vaqt Hazrat Masih Maud alayhissalom yonida turdi. Turli muloqotlarda u zot alayhissalom unga masalalarni aytib berar edilar. Bir kuni u kishi bir nasroniy oldida ismlaringizni telga olganimda sizni so'kib yubordi dedi. U zot alayhissalom dedilar, mayli, ular so'kinsalar, men buni e'tiborga olmayman. Ko'pincha menga so'kinish xatlari keladi. Ularga men markasiz bo'lganligi uchun pul ham to'lashimga to'g'ri keladi. Oysim faqat so'kinishlar bo'ladi. E'lonlarda ham menga nisbatan so'kinishlar bo'ladi. Bu kunlarda ham ahvol shunday. Pokistonda ham katta e'lonlar tarqatiladi. Endi so'kinishlarni ochiq konvertlarda yozib jo'natishadi. Ammo bu gaplar bilan nimaga erishishadi? Va Alloh taolaning nuri ucha oladimi? Payg'ambarlar va rostgo'ylar bilan na shukrlar doimo ana shunday muomala qilganlar. Biz izidan kelgan Masih Nasriy bilan nima bo'lgan o'zi? Sababi bu yigit nasroniy bo'lib qolgan edi. Shuning uchun Masih alayhissalomni misol qilib taqdim etdilar. Ya'ni Isa alayhissalom bilan ham xuddi shunday bo'lgan edi. So'kib zulm qilindi, hojga ham osildi. Keyin bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan ham qanday muomala bo'lgan edi? Bugungi kungacha badfe'l kimsalar so'kinib gapiradilar. Men xalqqa haqiqiy xayrixohman. Meni dushman deb tushungan kishi o'z joniga dushmandir. Men aytib o'tganimdek, Abdulhaq ismli yigit u yerda bir necha kun yashab, u zot alayhissalom bilan gaplashib yurdi. U zot alayhissalom uning har xil savollariga javob berdilar. Bir kuni Hazrat Masih Maud alayhissalom unga, men sizga takror aytamanki, siz yaxshilab tushunib olmaguningizcha uni qayta so'rab oling. Aks holda bir narsani yaxshi tushunib olmaganingizda ham, ha, men tushunib oldim deb aytsangiz, bu to'g'ri yo'l emas. Buning natijasi yomon bo'ladi. Demak, u zot alayhissalom erinmasdan qayta so'rab oling deb aytar edilar. U zot alayhissalomda odamlarga nisbatan haq ochilsin va ular uni qabul qilsin degan jon kuyarlik bor edi. Bu yigit Hazrat Masih Maud alayhissalomga savol bergan va u zot alayhissalom unga javob bergan. Sirojiddin ismli nasroniyni ham tanir edi. Bu javoblar chop etilgan. Buni zikr qilib turib Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar, Sirojiddin bu yerga kelgan edi. U shunday qilgan, lekin hech foydani olmagan. Ya'ni savol berib indamay turar edi. Yana boshqa savol bermas edi va bu yerga kelib ham hech foydani ko'rmadi. Yana boshqa savol bermas edi va bu yerga kelib ham hech foydani ko'rmadi. Har bir gapga ha deb aytardi. Biroq ko'ngilda paydo bo'lgan shak shubhalarni uzoqlashtirishga yaxshi niyat bilan harakat qilmasdi. Hazrat Masih Maud alayhissalomga yozib olib kelgan savollarnigina berdi va boshqa savollar qilmadi. Va Hazrat Masih Maud alayhissalom gapiga ha deb turdi. Hazrat Masih Maud alayhissalom u yigitdan, siz Sirojiddinni tanismi va u sizga bir nimani deganmi deb so'radilar. Abdulhaq, u meni bu yerga kelishdan man etardi va haqiqat, ya'ni nasroniyatni topganimizdan keyin boshqa izlanishining keragi yo'q deb aytar edi. Bu Sirojiddin ham islomdan nasroniy dinga o'tgan edi. U buni ham aytgan ediki, men kelganimda u zot meni 3 milgacha kuzatgani chiqqan va terlab ketgan edi. Ya'ni bu nasroniyning qaytish paytida Hazrat Masih Maud alayhissalom uni kuzatgani 3 milgacha yo'l bosgan edilar.
bu huzur alayhissalom izhor etgan mehmondorchilikning eng a'lo namunasi edi. Badr gazetasining muharriri bunga shunday deb ilova qildi: tabiati pok kishilar Hazrat Masih Maud alayhissalomning shafqat va hamdardligiga diqqat qilsinlar va u zot alayhissalomning fitratida biron bir ruhni asrash uchun qanchalik jo'shqinligi borligini solishtirib ko'rsinlar. Nima 3 milgacha borish faqat hamdardlik uchun emasmidi? Ya'ni u Nasroniy bilan uni kuzatgani 3 milgacha borish faqat hamdardlik edi, toki uni asrab qolsinlar. Aks holda Sirojiddin bilan hech qanday shaxsiy qiziqish yo'q edi. Agarda tabiati pok kishi bo'lsa, u zot alayhissalomning hamdardlik jo'shqinligini ko'riboq haqni tanib olar edi. Biz uchun shunday haqqoniy jo'shqinligi bor kishi sizga Xudoning salomi bo'lsin. Salomat bartu ay marda salomat. Hazrat Masih Maud alayhissalom dedilar, u mening terlashimni javob qaytar olmaganga yo'ydi. Afsus, siz unda nima uchun siz Qodiyanda bo'lganingizda namozlarni o'qib yurar edingiz deb so'rashingiz kerak edi. Ya'ni u Hazrat Masih Maud alayhissalom oldilariga kelganda namoz ham o'qir edi. U zot alayhissalom dedilar, nima u men tasalli topdim deb aytmaganmidi? U mening oldimda bo'lsa, men undan qasam ichirib so'rayman. Yuzma-yuz bo'lganda kishi biroz bo'lsam uyaladi. Abdul Haq dedi, men namozlar to'g'risida so'raganimda u ha o'qirdim va oxirida men aytib qo'ygan edimki, men biror salqin joyga borib qaror chiqaraman deb aytgan edi. Va Sirojiddin buni ham aytgan ediki, Mirzo sohib shuhratparast kishi ekan. Men undan 4 savol so'ragan edim, u ularning javobini chop etib yubordi. Hazrat Masih Maud alayhissalom dedilar, bunda shuhratparastlikning hech bir izi ham yo'q. Biz nimaga haqni yashiramiz? Buni yashirganimizda biz itoatsiz va gunohkor bo'lardik. Alloh taolo meni tayinlab yuborgan bo'lsa, unda men haqni izohar etaman va menga topshirilgan ishni xalqqa yetkazaman. Va birov menga shuhratparast yoki boshqa nom bersa, bunga hech parvo qilmayman. Siz unga bu yerda biroz muddat yashab ketsin deb xat yozing. Demak, Alloh taolo u zot alayhissalomni qaysi ish uchun yuborgan bo'lsa, u zot alayhissalom uni faqat bir kishiga cheklab qo'yganlari yo'q. Aks holda boshqa kishilarga ham foyda yetsin va bu orqali islomning haqqoniyligi zohir bo'lsin deb o'ylab u zot alayhissalom bu javoblarni chop etib qo'ydilar. Bular qandadir shuhrat yoki xo'ja kursinlik uchun emas edi. Qisqasi, u zot alayhissalomning har bir ishi islom va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sharafi va maqom martabasini qoyim qilish uchun edi. Al-Qissa sayr paytida u zot alayhissalom Abdul Haq bilan ko'p gaplashar edilar. Bir kuni Sirojiddin to'g'risida gaplashayotib, u zot alayhissalom uyiga yaqinlashganlarida Abdul Haqqa qarab, siz bizning mehmonimizsiz va tortinmaydigan mehmongina rohat topa oladi. Demak, sizga nima kerak bo'lsa, tortinmay aytavering deb marhamat qildilar. So'ngra jamoatga qarab dedilar, qaranglar, bu bizning mehmonimizdir va sizlardan har biringiz u bilan juda ham go'zal muomala qilsin va u hech qanday noqulaylik sezmasin deya harakat qilsin deb marhamat qilib u zot alayhissalom uyiga kirib ketdilar. Demak, Hazrat Masih Maud alayhissalom har bir yolg'iz kishining ham mehmondorchiligiga katta e'tibor berardilar. Ya'ni biror bir kishi haqni izlab kelsa, unga to'g'ri payg'am yetkazilsin va boshqa zohiriy qulayliklar ham to'liq yaratib berilsin. Bir bemor kishini yo'qlash to'g'risida bir voqeani aytaman, biroq bunda ham Hazrat Masih Maud alayhissalom duo zikrida bugungi pirlar va olimlarga o'xshab men duo qilaman, mening duolarim qabul bo'ladi deb o'zlarining buyukligini bayon etganlari yo'q. Aksincha, Alloh taolaning yagonaligi va duoning ijobat topish falsafasini va o'z ahvollarimizni Alloh taolaning rizosiga yarasha moslashtirishimiz kerakligini bayon etdilar. Bu voqea shunday ediki, yozadigan kishi Qurayshi janoblari betoblanib Hazrat
Hakimul Ummat ya'ni birinchi xalifa Nuruddin sohibdan davolanish uchun Qodiyonga kelgan edilar. U kishi bir marta Hazrat Masih Maud alayhissalomga duo uchun iltimos qilgan. U zot alayhissalom biz duo qilamiz deb javob qaytargan edilar. Bir kuni kechqurun u kishi Hazrat Hakimul Ummat orqali men Hazrat Masih Maud alayhissalomning ziyoratlari sharafiga ega bo'lmoqchiman. Biroq oyog'imning shishib ketganligi uchun huzurlariga bora olmayapman deb so'randi. Hazrat Masih Maud alayhissalom o'zlari 11 avgust kuni uni uyiga borib ko'rishni va'da qildilar. Chunonchi va'dani amalga oshirish uchun u zot alayhissalom sayrga chiqishi bilanoq muridlar bilan birga u kishi yashaydigan uyiga yetib bordilar. Biroz vaqt kasallikning umumiy ahvolini bayon eta turib da'vat sifatida marhamat qildilar. Ya'ni da'vatning hech bir fursatini qo'ldan boy bermasdan islomning haqiqiy ta'limotini yetkazar edilar. U zot alayhissalom dedilar, duo uchun iltimoslaringiz menga yetib borgan va men duo qildim. Biroq haqiqat shuki, Alloh taolaning rizosi va amri bo'lmaguncha quruq duolar hech narsa qila olmaydi. Hojatmand kishilar qiynalganda hokimlar oldiga boradilar. Ularning e'tibor va yordam berishlari natijasida qiyinchiliklari yengillashadi. Xuddi shunday Alloh taolaning har bir ishi Alloh taolaning amri bilan bo'ladi. Men duoning ijobat bo'lishini Alloh taolo tomonidan amr va izn bo'lganda sezaman. Zero u aduni deb aytgan. Biroq astajib lakum ham Qur'oni Karimda bor. Ya'ni men sizlarni eshitaman deb aytganida hukm va izn shartlari u bilan birgadir. Va buning uchun Alloh taolaning gapiga amal qilib unga ibodat qilish shartdir. U zot alayhissalom dedilar, kishi o'z holatida bir pok o'zgarishni kiritsin va ich-ichidan Alloh taolo bilan sulhni tuzib olsin va u qaysi maqsad uchun dunyoga kelgan va qanchalik u maqsadni amalga oshirdi deb tekshirib olsin. Inson Alloh taolani qattiq xafa qilmaguncha hech bir aziyatga duchor bo'lmaydi. Biroq agarda inson o'zgarishni ixtiyor qilsa, unda Alloh taolo rahmat bilan qaraydi va u payt tabib ham tushunib yetadi. Ya'ni Alloh taolo fazl marhamat qilganida shifokorga ham kasallikni to'g'ri tushunishiga iste'dod ato etib, bilim berib qo'yadi. U zot alayhissalom deydilar, Alloh taolaga hech bir ish qiyin emas, balki innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun degan so'zlar uning sha'nidir. Ya'ni biron bir ish uchun uning amrigina kifoyadir. U biron bir ish to'g'risida iroda qilib bo'l deb aytganida u bo'la boshlaydi. U zot alayhissalom deydilar, bir marta men gazetada o'qigandim. Bir nazoratchi noyib qalam bilan tirnog'idan kirni chiqarayotgan edi. Qo'li zaharlandi. Nihoyat doktor uni kesib yuborishni tavsiya qildi. U buni arzimagan narsa deb tushundi va vafot etdi. Shuningdek, bir marta men o'zim bir qalamni tirnog'im bilan chiqardim. Ikkinchi kuni sayrga borganimda mening xayolimga nazoratchi noyib keldi va qo'lim ham zaharlanib ketdi. Men o'sha paytdanoq duo qildim va menga vahiy nozil bo'ldi. Qarasam, qo'lim top-toza edi va hech qanday zaharlanish asorati yoki og'riq ham yo'q edi. Qisqasi, Alloh taolo fazl marhamat qilganida hech qanday qiyinchilik qolmaydi. Biroq bu uchun kerakli shart shuki, inson o'zida o'zgarishlarni paydo qilsin. So'ngra kimni u naf yetkazuvchi kishi deb bilsa, uning hayotini uzaytiradi. Ya'ni Alloh taolo kimningdir naf yetkazuvchi vujud ekanligini ko'rib turib, uning hayotini uzaytiradi. Ba'zi istisnolar ham bo'ladi. Biroq Alloh taolaning umumiy muomalasi ana shundaydir. U zot alayhissalom deydilar, bizning kitobimizda bu haqda va amma ma yanfa'un nasa fayamkusu fil ard deb
ochiq oydin yozilgan. Ya'ni odamlarga naf yetkazuvchi narsa yerda qoladi. Va amma ma yanfa'un nasa fayamkusu fil ard. U zot alayhissalom deydilar, oldingi kitoblarda ham shunday uchraydi. Hizqil payg'ambarning kitobida ham yozilgan. U zot alayhissalom deydilar, inson juda katta ish uchun yuborilgan. Biroq vaqt kelganida agarda u o'sha ishni amalga oshirmasa, Alloh taolo uni nobud qilib qo'yadi. Xizmatchiga qaranglar. U to'g'ri ishlamasa, xo'jayini uni ishdan bo'shatib yuboradi. Unda Alloh taolo o'z burchini ado etmaydigan vujudni nimaga qoldirsin? U zot alayhissalom deydilar, bizning Mirzo sohibimiz, ya'ni Hazrat Masih Maud alayhissalomning rahmatli otasi 50 yilgacha tabiblik qilib kelganlar. Ular men hech bir aniq tibbiy reseptni topa olmadim deb aytardilar. Rosti shuki, inson ichiga kiradigan har bir zarra Alloh taolaning iznisiz foydali bo'la olmaydi. Ko'proq tavba va istig'for qilish kerak, toki Alloh taolo unga fazl marhamat qilsin. Alloh taolaning fazl marhamati kelganda duo ham qabul bo'ladi. Alloh taolo ham duoni qabul qilaman deb aytgan va ba'zan deydiki, mening qazo va qadarimga bo'ysuninglar. Shuning uchun men izn bo'lmaguncha duoning ijobat bo'lishiga kamroq umid qilaman. Inson juda ham kuchsiz va nachar ekan. Demak, Alloh taolaning fazl va marhamatini ko'zlash kerak. Yana u zot alayhissalom Alloh taolaning haq-huquqlari va bandalarning haq-huquqlariga islomning haqiqiy ta'limotiga muvofiq bizga rahnumolik qildilar. Va u zot alayhissalom o'zining hojasi va rahnumosi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan o'rgangan namunalarini qoyim qildilar. U zot alayhissalom deydilar, Alloh taolo haq huquqlaridan eng kattasi shuki, unga ibodat qilinsin va bu ibodat biron bir shaxsiy manfaatga asoslanmasligi kerak. Balki do'zax va jannat bo'lmaganda ham unga ibodat qilinsin va xilqatning o'z yaratuvchisi bilan bo'ladigan shaxsiy muhabbatida hech qanday o'zgarish bo'lmasligi kerak. Bu kunlarda dinga muxolif kishilar sizlar ochko'zlik uchun ibodat qilasizlar deb e'tiroz bildiradilar. Shuning uchun u zot alayhissalom deydilar, Alloh taolaga qilingan ibodat uni sevish natijasida amalga oshirish kerak. Shuning uchun bu haq-huquqlarda do'zax va jannatning savoli bo'lmasligi kerak. Ya'ni Alloh taolaning haqqi ado etilganda jannat topiladimi yoki do'zax topiladimi degan savol bo'lmasligi kerak. Balki Alloh taolo bilan bo'lgan muhabbat haqqi shuki, unga ibodat qilinsin. Ya'ni Alloh taolo fazl marhamatlarining haqqi unga ibodat qilishlikdir. U zot alayhissalom deydilar, mening mazhabim shuki, odam bolasiga hamdardlik qilinsin. Yana deydilar, dushman uchun duo qilmaguncha qalb butunlay tozalanmaydi. Ad'uni astajib lakumda Alloh taolo dushman uchun duo qilsangiz ijobat qilmayman deb cheklab qo'ygan emas. Aksincha, mening mazhabim shuki, dushman uchun duo qilish ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatidir. Hazrat Umar radhiyallohu anhu shu orqali musulmon bo'lgan edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u zot radhiyallohu anhu uchun ko'proq duo qilar edilar. Shuning uchun baxillik bilan shaxsiy dushmanlik qilish kerak emas, hamda zarar yetkazuvchi bo'lmaslik kerak. Shukrga loyiq narsa shuki, men 2-3 marta duo qilmagan hech bir dushmanim ko'rinmaydi. Ulardan bittasi ham shunaqa yo'q, ya'ni duo qilinmagan. Va ana shuni men sizlarga ham aytaman va o'rgataman. Alloh taolo o'ziga birovni sherik qilinishni yoqtirmaganidek, u birovga ataylab aziyat yetkazish va nohaq baxillik yo'li bilan dushmanlik qilishni ham yoqtirmaydi. Ya'ni nohaq dushmanliklar va birovga aziyat yetkazishni Alloh taolo xuddi o'ziga sherik qilganini
yoqtirmagan edik, yoqtirmaydi. U zot alayhissalom u bir joyda faslni xohlamaydi va bir joyda vaslni xohlamaydi. Ya'ni insonlarning o'zaro ayrilishini va o'zining boshqa bilan sherik qilinishini yoqtirmaydi. Odam bolasining o'zaro urushib, birining yuzi bir tomonda, ikkinchisining yuzi esa ikkinchi tomonda bo'lishini yoqtirmaydi. Bu fasldir. Va o'zining boshqa birontasiga sherik qilinishini Alloh taolo o'zi uchun yoqtirmaydi. Bunisi vasldir. Qisqasi, Alloh taolo insonlar uchun ular bir-biridan alohida bo'lishini yoqtirmaydi. Aksincha, u ularning o'zaro birgalashib, mehr va muhabbat bilan yashashini va o'zlarini teng deb tushunishini yoqtiradi. Va u o'zi uchun yakka va yagona bo'lib, hech kim unga sherik qilinmasligini yoqtiradi. U zot alayhissalom deydilar, munkirlar uchun ham duo qilinishi kerak. Bundan qalb tozalanadi va ko'krak ochiladi hamda jasurlik oshadi. Shuning uchun bizning jamoatimiz bu tarzni ixtiyor etmaguncha u bilan boshqalar o'rtasida hech qanday farq yo'qdir. Mening nazdimda kerakli narsa shuki, inson kim bilan diniy yo'lda do'stlashsa, uning qarindoshi va tanish bilishlaridan birov past darajada bo'lsa ham, u bilan juda ham mehribonlik va shafqat bilan muomala qilishi lozim va ular bilan muhabbatda bo'lishi kerak. Zero u Alloh taolaning shonidir. Badara bi nekiya bi baxshat karim, ya'ni solih kishilar bilan yomonlarni ham kechirib qo'yadi. Demak, men bilan aloqada bo'lgan kishilar sizlar fa'innahum qawmun la yashqa jalisuhum deb zikr etilgan qavmga o'xshab qavm bo'linglar. Ya'ni ular shunday qavmdirki, ularning suhbatida o'tirgan kishi ham baxtsiz bo'lmaydi. Bu tahallaku bi axloqillah da taqdim etilgan ta'limotning xulosasidir. Men u zot alayhissalomning biz oldimizga to'g'ri islomiy ta'limot va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnati bo'yicha juda katta zaxiradan ozgina narsalarni bayon etdim. Bundan shu narsa ayon bo'ladiki, u zot alayhissalomgina payg'ambar sallallohu alayhi vasallam va Qur'on ta'limini o'zlashtirib, o'z amallarida ko'rsatish haqqini ado etganlar. Xatmi nubuvatning quruq naralarini tortmaganlar. Aksincha, u zot alayhissalomning har bir so'z va amali o'zining hojasi va rahnamosining izidan edi. Va u zot sallallohu alayhi vasallamning shariati va ta'limotini dunyoda qoyim qilish uchun u alayhissalomda jon kuyarlik bor edi. Toki dunyo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nozil bo'lgan go'zal ta'limigina haqiqiy najot ekanligini bilib olsin va o'ziga ergashganlarga ham bunga amal qilishga nasihat qildilar. Alloh taolo bizga Hazrat Masih Maud alayhissalom jamoatiga qo'shilish haqqini ado etishga kuch-quvvat bersin. Qur'on va sunnatga muvofiq amaliy namunalarni qoyim qilishga kuch-quvvat berishi bilan birgalikda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam maqom martabasining haqiqiy idrokini ato etsin va islomning haqiqiy tasvirini dunyoga ko'rsatuvchi bo'laylik. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر